Hammaga assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan O'zbekistonda o'sha top brokerlardan biri XM Broker'dan ro'yxatga olishni, verifikatsiya qilishni, depozit qilishni ko'rib chiqamiz. Avvalambor o'sha Yaxnis rasmiy sayt linkini men video ostida va kommentariyada qoldiraman. O'sha linkni ustiga bosib, quyidagi saytga o'tib olamiz. Xo'p, bu yerda biz yashash mamlakati degan joyga yashaydigan mamlakatimizni kirgizamiz. Bu yerda O'zbekiston va elektron pochta degan joyga esa Gmail pochtamizni kirgizamiz. Parol degan joyga biz shaxsiy parol yaratib olamiz. Bu parol ko'rishingiz mumkin 10 tadan 15 tagacha belgidan iborat bo'lishi kerak. Xo'p, bu yerdagi hammasiga moslab o'zimiz shaxsiy parol yaratamiz va hamkor kodingiz bormi degan joyga biz quyidagi kodni kirgizamiz. Va bu yerda ptichka ustiga bosib ro'yxatga o'tish tugmasini ustiga bosamiz. Ro'yxatga o'tish tugmasini ustiga bosganimizda bizning Gmail pochtamizga tasdiqlash uchun xabar yuboradi. O'sha Gmail pochtamizga kirib, o'sha tasdiqlash tugmasini ustiga bosib olamiz. Gmailimizga kirib oldik. Mana ko'rishingiz mumkin, bu yerda XMdan tasdiqlash uchun email pochtaga xabar kelgan. O'sha yerda email pochtani tasdiqlash tugmasiga bosamiz. Email pochtamizni tasdiqlab olganimizdan so'ng biz Play Market yoki App Store'dan XMning rasmiy ilovasini yuklab olamiz va o'sha ilovaga kiramiz. O'sha ilovaga kirganimizda bizda ikkita tugma mavjud. Pastda boshlash yoki kirish. O'sha yerda pastdagi kirish tugmasini ustiga bosamiz. Va bu yerda elektron pochta manzilimizni va o'sha saytda yaratib olgan parolimizni bu yerga kirgizib, kirish tugmasini ustiga bosamiz. Va bu yerda tasdiqlashimiz uchun bizga email pochtamizga yana 6 xonali kod yuboriladi. O'sha kodni bu yerga kirgizamiz. Kodni kirgizib oldik. Bu yerda kodni tasdiqlash tugmasiga bosamiz. Va xo'p, bu yerda biz akkauntimizga kirib oldik. Keyingi qiladigan ishimiz bu shaxsiy ma'lumotlarimizni kirgizib, shaxsimizni tasdiqlashimiz kerak. Bu yerda profil ustiga bosib, ko'rishingiz mumkin, bizda hali tasdiqlanmagan chiqib turibdi. O'shani ustiga bosamiz. Bu yerda biz birinchi telefon raqamimizni tasdiqlab olamiz. Buning uchun telefon raqamimizni kirgizib, kodni qabul qilish tugmasiga bosamiz. Bu yerda tasdiqlash kodi telefon raqamimizga kelgandan so'ng o'sha kodni kiritib tasdiqlash tugmasiga yana bosamiz. Xo'p, bu yerda telefon raqamimizni tasdiqlab oldik. Bu yerda keyingi qiladigan ishimiz profil ma'lumotlarini qo'shib olamiz. Xo'p, bu yerda biz ism degan joyga ismimizni, ID karta yoki pasportdagi ismimizni va familiya degan joyga familiyamizni, tug'ilgan sanaga esa tug'ilgan sanamizni kirgizamiz. Va barchasi to'g'riligini tekshirib, pastdagi davom etish tugmasi ustiga bosamiz. Keyingi qiladigan ishimiz bu yashash mamlakatimizni, ya'ni yashash joyimizni tasdiqlaymiz. Bu yerda biz manzil degan joyga viloyatimizni, shahar degan joyga esa shahrimizni, ko'cha raqami va oxirida pochta indeksimizni kirgizib olamiz. Agar pochta indeksingizni bilmasangiz, o'sha Google'ga qayerda turishingizni yozib, pochta indeksini so'rasangiz, o'sha pochta indeksingizni chiqarib beradi. Keyingi bo'limda o'sha investor tafsilotlaringizni qo'shamiz. Bu yerda sizga Forex oid ta'lim darajangizni bormi yoki so'raydi. Agar sizda Forex bo'yicha bilim bo'lsa, boshlang'ich, o'sha ha tugmasini bosasiz. Agar sizda boshlang'ich bilim bo'lmasa, o'sha yo'q tugmasini bosib, bitishgan ustiga bosib, davom etish tugmasini ustiga bosasiz. Keyingi bo'limda biz shaxsimizni tasdiqlab olishimiz kerak, ya'ni o'sha dokumentlarimizni. Bu yerda biz ID kartamizni tayyorlab, pastdagi davom etish tugmasini ustiga bosamiz. Va bu yerda rozilik bildirgan holda davom etish tugmasini ustiga bosamiz va bu yerda tasdiqlashni boshlash tugmasini ustiga bosib olamiz. Keyingi bo'limda biz country degan joyga O'zbekiston va document type degan joyga bu yerda ID karta, pasport va haydovchilik guvohnomasi bilan shaxsimizni tasdiqlashimiz mumkin. Biz bu yerda ID karta yoki pasportni tanlab olamiz. Bu yerda ID kartamizni rasmga olib joylashimiz kerak. Bu yerda e'tibor berishimiz kerak, o'sha ID karta tiniq chiqishi kerak, g'ubor bo'lmasligi kerak va bu yerda shu ID karta soxta bo'lmasligi kerak, ya'ni skrinshot bo'yoqlarni yuklab bo'lmaydi. ID kartani o'zini yuklash kerak.
Bu yerda o'sha ID kartamizni rasmga olib, xo'p bu yerda old tomoni va o'sha ID kartani va orqa tomonini rasmga olib yuklaymiz va keyingi davom etish tugmasi ustiga bosamiz. Va bundan keyin biz o'sha selfie tushib yuzimizni unda tasdiqdan o'tib olamiz to'liq va keyingi qiladigan ishimiz bu manzilni tasdiqlash bo'ladi. Manzilni tasdiqlash bu juda ham oson. Shunchaki MyGo.uz saytidan o'sha yashash joyi bo'yicha ma'lumotnomani yuklab PDF shaklida shu XM brokerga yuklaymiz va yashash manzili ham tasdiqlanadi bizda. Va sizlarga hozir akkaunt ochishni, ya'ni XMda shot ochishni ham ko'rsatib o'taman. Buning uchun kabinetimizga kirib olamiz va tepada o'sha real tugmasi ustiga bosamiz. Va pastda ko'rishimiz mumkin bizda plus tugmasi mavjud, ya'ni new account, ya'ni yangi akkaunt qo'shish. O'sha tugmaga bosamiz va bu yerda real yoki demo o'sha tanlab olamiz. Va bu yerda MetaTrader 4 yoki MetaTrader 5 o'sha o'zimizga qulay bo'lgan ilovani tanlaymiz va continue tugmasiga bosamiz. Xo'p, bu yerda bizda shot turlari mavjud. 5 xil shot turi mavjud. O'sha o'zingizga yoqqanini tanlab continue tugmasi ustiga bosamiz. Va bu yerda leverage, bu yerda maksimum 1 ga 1000 o'zingizga bu yerda yoqqan leverageni tanlashingiz mumkin. Va USD currency degan joyga esa o'sha valyutani o'zingizga yoqqanini tanlab olasiz. Va account name, partner code degan joyga esa quyidagi kodni kirgizib, pastdagi joyga ptichka bosib, continue tugmasi ustiga bosamiz. Va oxirida o'sha trading parol, ya'ni shaxsiy parol yaratib olamiz shot uchun. O'sha pastdagi complete tugmasi ustiga bosib va o'sha XM shotni hozir MetaTrader 5 ga ulashni ko'rsatib o'taman. Bu yerda o'sha shot bo'limiga kirib olib, o'sha qaysi shotni ulamoqchi bo'lsak, shotni tanlab manage tugmasi ustiga bosamiz. Va bu yerda account information o'sha tugmaga bosamiz. Va bu yerda birinchidagi serverni copyright qilamiz va MetaTrader 5 ilovasiga kirib qidiruvga o'sha copyright qilgan narsani tashlaymiz. Va bu yerda XM Global chiqadi. Xo'p, bu yerda login degan joyga esa o'sha pastdagi Meta ID degan joyni copyright qilib bu yerga joylaymiz. Logindan keyin o'sha akkauntni ochayotganda yaratgan parolimizni bu yerga kirgizamiz va davom etish tugmasiga bosamiz. Ya'ni mana bu ko'k tugmaga bossangiz o'zi avtomatik akkauntga kirib ketadi. Depozit bo'limiga kelsak, tepadagi haqiqiy tugmasi ustiga bosib, o'sha qaysi depozitga pul tashlamoqchi, qaysi shotga pul tashlamoqchi bo'lsak, o'sha shotni tanlab, bu yerda depozit tugmasiga bosamiz. Bu yerda bizda mavjud uslublar, bu yerda Visa va Mastercard va Humo Uzcard mavjud. Bu yerda o'zingizga yoqqan kartani tanlab bemalol depozit qilishingiz mumkin. Men ko'pincha o'sha Visadan Xo'p, bu yerda depozit miqdorini tanlab olamiz. Bu yerda minimal $15. Bu yerda o'zingizlar qancha depozit qilmoqchi bo'lsanglar, o'sha summani kiritib depozit tugmasi ustiga bosamiz. Xo'p, bu yerda o'sha kartadan bir marta depozit qilib pul yechib olsanglar, o'sha karta saqlanib qoladi. Keyinchalik faqat o'sha depozit qilishda karta ma'lumotlarini kirgizish shart emas, yechib olishda ham shunchaki tasdiqlash bo'limi bo'lsanglar, sekundga qolmasdan pullar kartaga tushadi yoki shotinglarga pul tushadi. XM o'sha Ignis brokerdan keyingi turadigan ikkinchi eng tez pulni tashlab beradigan va shu depozit qilsa, shu tez pul tushadigan broker hisoblanadi. Xo'p, bu yerda bir marta depozit qilib pulni yechib olsanglar, o'sha karta saqlanib qoladi. Keyingi depozit qilishda pulni yechib olishda o'sha boya karta ma'lumotlarini kiritish shart emas. Shuni tasdiqlashni bosinglar, birdan depozit qilib o'sha pulni yechib olishinglar mumkin. Va bu yerda Humo Uzcard bo'limi ham mavjud, faqat bu bo'limda minimal depozit 600 ming hisoblanadi.